goh mahzun dilingga g'amlar to'lar ekan. Goh butun, gohida kamlar to'lar ekan. Hayot maktabida buyuk muallim, birinchi ustozing otang bo'lar ekan. Ba'zan quvonch hamroh, ba'zida qayg'u. Ba'zan umidlaring so'nar ekan mangu. Yiqilsang yoningda tirgak bo'lgan shu birinchi ustozing otang bo'lar ekan. Karvonsan, yo'lingda sarboning otang, jahon ichra yorug' jahoning otang, dunyoda eng ulug' insoning otang, birinchi ustozing otang bo'lar ekan. Hayotda uchraydi ming bir muammo, suzasan tashvishlar girdobi aro, mushfiq duogo'ying onangdir, ammo birinchi ustozing otang bo'lar ekan. Mayliga sevingin, mayliga o'rtan, sinovda tovlanmoq yigitga tan. Odamgarchilikni otangdan o'rgan, birinchi ustozing otang bo'lar ekan. O'rgatgan yaxshi-yu yomon farqini, o'rgatgan to'rtala tomon farqini, qalbingga jo qilgan hayot darsini, birinchi ustozing otang bo'lar ekan.